Assalomu alaykum. Bugungi mavzu yana reyderlar mavzusi. İbrahimjon G'ofurjonov tomonidan tashkil etilgan Megatech Auto korxonasi hamda shu korxonaning ko'plab hamkor firmalari reyderlar hujumiga uchragani bor gap. Bu men uchun allaqachon isbotlangan fakt. Reyderlik yo'liga kirganlar Megatech Auto MCC'ni va yana bir qancha boshqa firmalarni bu bizi firma edi, bizdan onu aldab tortib olishdi deya hukuk tartibot idoralariga arz qilishdi. Bir necha yil ichida bu ish sudlarda 72 marotaba ko'rib chiqildi va 72 marotaba ham sud reyderlarning talablarini rad qildi. Chunki firmalarga da'vogarlik qilganlar sudlarning e'tiboriga birorta ham isbot yoki dalil keltira olishmadi. Sudlar ularga ishonmadi. Tasavvur qilyapsiz. O'zbekiston Respublikasi sudlari bir marta, ikki marta, uch marta emas, naq 72 marta bir xil qaror chiqargan. Ya'ni firmalar biziki deganlarning gaplariga ishonmagan. Shu kunlarda navbatdagi sud nihoyasiga yetgan sudyalar munozaraga kirishgan. Bir necha kundan so'ng sudning yangi qarori chiqadi. Umid qilamizki, bu safar ham begonalarning firmalariga da'vogarlik qilganlar yana bir bor yutqizishadi. Ko'pchilikni o'ylantirgan savollardan biri ham aslida shu. Nima uchun 72 marotaba sudlarda yutqizgan reyderlar ishni qayta va qayta tergovga qaytarishga muvaffaq bo'lyapti? Nima uchun ular mag'lubiyatni tan olishmayapti? Chunki ularning ortida juda qudratli bir nechta shaxslar turibdiki, aynan o'shalar Megatech Auto va uning atrofidagi hamkor firmalar biznesini qo'lga kiritishmoqchi. Bugun o'sha shaxslar reyderlik harakatlari yordamida respublikadagi avtomobil moy sotish bozorini egallamoqchilar. Bugun sizlarga reyderlarga yordam berib, o'zgalarni firmalarni tortib olishda ular bilan yonma-yon turganlar haqida biroz gapirib beramiz. O'sha biz tanigan reyderlar ortida turib, turli kompaniya va firmalarni bosib olishda yordam berayotganlar. Muzaffar Ergashev va uning onasi Adina G'ofurjonova. Usmon va Uktam G'ofurjonovlar. Adina Hoji G'ofurjonovaning tug'ishgan ukalari. Ularni allaqachon hamma tanib qoldi. Ular reyderlik harakatlarini shu qadar ochko'zlik va shoshqaloqlik bilan amalga oshirishdiki, bosgan qadamlari va gapirayotgan gaplari bilan o'zlarini o'zlari fosh qilib qo'yishdi. Hech kim o'z-o'zidan birdan nega birovning biznesiga ko'z olaytiradigan o'sha qo'rqinchli reyderga aylanib qolmaydi. Buning albatta bir sababi va uni shu ishga ilhomlantiruvchi odami bo'ladi. Ya'ni nastavnigi. Biz bilgan va tanigan reyderlarni ham o'z ustozlari va nastavniklari bor. Aynan o'sha nastavnik O'ktam, Muzaffar, Odina va Usmonlarning boshini bir yerga to'pladi. Ularga va'dalar berdi va har bir harakatini rejalashtirdi. Shuning uchun mana 2 yildan oshdiki sudlarda reyderlar va firma rahbarlari o'rtasida ayovsiz kurash ketyapti. 2 yildan oshdiki sudlarda firma rahbarlari va xodimlarining qo'li balat kelyapti. Biroq reyderlarni boshqarayotgan nastavnikning qudrati ishni yana tergovga qayta jo'natyapti. Men o'zimning negativ kanalimda bu ishlar haqida gapirib kelyapman. O'sha Muzaffar, O'ktam, Odina, Usmon va ularning atrofida o'ralashib yurganlarni men bemalol reyder deb atayapman. To'g'ri, bu ehtimol o'sha jurnalistik qoidalarga ziddir balki. Meni bugun ikkinchi tomonni eshitmaganlikda ayblayotganlar diqqatiga shuni aytamanki, siz o'sha yangi homiylaringiz Muzaffar va O'ktamlarni oldiga boring va so'rab ko'ring undan. Ulug'bek Ashur sizlarga chiqqanmi? Savollarini berganmi sizga deb so'rang. Men eng avval o'shalarga o'z savollarimni yo'llaganman va o'sha savollarimga hozirgacha ulardan javob kutyapman. Ular meni savollarimga javob berishgani yo'q. Men o'z jurnalistik vazifamni bajardim va ikkinchi tomonga mikrofon tutdim. Ularni menga javob bermaganliklari bu mening muammoim emas.
Bundan taşkar, men mamlakat prezidentiga doğrudan doğru murojaat qilib, reyderlar haqidagi o'zimdagi ma'lumotlarni va o'sha nastavnikning ovozlari yozilgan audio yozuvlarni sizga topshiraman deb aytdim. O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Megatek avto va egalaridan tortib olinayotgan turli firmalar haqida gapirar ekanman. Reyderlarning ortida nastavnik deb atalgan shaxs turganligini yashirganim yo'q. Bilaman juda ham band odamsiz. Biroq sizdan biroz vaqt topib, Zomirlik Muzaffar Ergashev va uning sheriklari tomonidan sodir etilayotgan reyderlik faktlariga e'tibor berishingizni so'rardim. Chunki masala siz tomonidan butun dunyoga e'lon qilinayotgan yangi O'zbekistonning yangi iqtisodiy siyosatining taqdiri bilan bog'liq. Agar siz mendagi faktlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat, men sizning nomingizdan chiqqan odamga ularni berishga tayyorman. Muzaffar Ergashev va boshqa reyderlar masalaga shu qadar yengil qarashganki, ular hattoki o'zaro telefon so'zlashuvlarida ortlarida turgan nastavnikning nomini ochiq aytib, u bilan nimaga va qanchaga kelishganlari haqida bemalol gaplashishgan. O'sha nastavnik deyilgan odam bilan rasmga tushib, uni o'zlariga qarashli odamlarga maqtanib tarqatishgan. Mana qara, bizni ortimizda kim turibdi deb. Bularning barchasi mengacha yetib kelgan. Va men bu faktlarni va boshqa ko'plab hujjatlarni sizga topshirishga tayyorman. Va siz o'sha zohoti yoningizda turib, o'zining korrupsion ishlarini amalga oshirayotgan odamni tanib olasiz. Mana shunga 2 haftadan o'tibdi. Biroq hech kim menga javob bergani yo'q. Shuning uchun meni noxolislikda ayblayotgan ichqora bloger avval meni ko'rsatuvlarimni yaxshilab ko'rganda, keyin o'sha yangi topib olgan homiylaringdan borib pullaringni sanab olaver. Men esa bugun o'sha O'ktam Usmon Odina G'ofurjonov bilan hamda Muzaffar Ergashevlarning reyderlik yo'liga o'tganini isbotlaydigan faktlar va hujjatlarni yana taqdim etaveraman. Vaqti-vaqti bilan men o'sha fakt va hujjatlarning kerakli joyini e'lon qilib kelyapman. Va bundan keyin ham reyderlar haqidagi juda qiziqarli va sirli faktlarni aytib boraman. Ibrohimjon G'ofurjonovning qarindoshlari bir hamla bilan Megatek Auto MCJ'ni o'zlariniki qilib olishmoqchi edi. Biroq bu ish o'xshamay qoldi. Ular o'zlarining tug'ishgan qarindoshlari, birodarlari bo'lgan Ibrohim G'ofurjonovdan o'zini va o'zining korxonasini uzoq va qat'iyat bilan himoya qilishini hech kutishmagandi. Endi mana bu rasmlarga qarang. Ularning juda ko'plari bir-biriga begona emas. Bular qarindoshlar. E'tibor bering, ular orasida oddiy odamning o'zi yo'q. Ularning ba'zilari sobiq, ba'zilari esa bugun ham o'z formasini kiyib davlat ishiga qatnaydi. Ularning hozirgacha reyderlarga yordam berayotgani haqida faktlar bor. Ana endi rasmdagilar bilan sizni yaqinroq tanishtiramiz. Mahmudjonov O'ktam. Muzaffar Ergashevlar xonadonining qudasi. Iste'fodagi militsiya polkovniki. Zomin tuman ichki ishlar bo'limi va bir muddat Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasining rahbari ham bo'lgan. Bu odam haqida negativ dasturga kelayotgan ma'lumotlar ko'p va bu ma'lumotlarning ba'zilari eshitgan odamni shokka tushirishi aniq. Hozirda o'sha ma'lumotlarni qanchalik rost yoki yolg'onligini o'rganishyapti. O'ktam Mahmudjonovni bugun Jizzaxning norasmiy hokimi ham deb atashadi. Sog'diyona futbol klubining prezidenti bo'lgan O'ktam Mahmudjonov oldiga respublikaning barcha viloyatlarining nufuzli shaxslari negadir tez-tez kelib ketishar ekan va bu haqda ma'lumotlar yetarli. Iste'fodagi militsiya polkovnigi O'ktam Mahmudjonovning aralashuvi bilan Megatek Auto va hamkor korxonalar hamda reyderlar o'rtasidagi ziddiyat bugun eng og'ir nuqtasiga keldi. Muzaffar o'zining atrofidagilarga O'ktam Mahmudjonovning bizlar bilan hamkorlik qilayotganini zinhor bazinhor prezident bilmasligi kerak deganini bir necha marotaba eshitganlar bor. Bizga ma'lum bo'lishicha, mamlakat rahbari O'ktam Mahmudjonovni u qadar yoqtirmaydi.
Çünkü prezident onu juda yaxshi taniydi va uning har bir bosgan qadamlaridan xabardor. Muhabbetler bir zaman diye ne gel? Aha. Arkadaşlar, şükür de gece uzun bak geldi ama işte. Karışı gözüm, emutu bu yanınıza bana gitmezdi bana. Valla mayette de bir şey yiyemez bir mayet işte yaptı. Sadece gözüm de valla ki de derdi yaptı. Valla ki de dedim. Bu kadar ne de söyleyeyim, valla ki de bir şey yaptı. İbrahimjon G'afurjonovning korxonasiga uning qarindoshlari 2019 yil oxirida hujum boshlashdi. 2020 yildan İbrahimjon G'afurjonov va reyderlar o'rtasida sud ishlari boshlandi. O'sha 2020 yilning kuzida esa O'ktam Mahmudjonovning o'g'lida kamida 70 ming AQSh dollarlik Mustang sport avtomobili paydo bo'ldi. Shu yilning boshidan esa O'ktam Mahmudjonov o'zi yashayotgan uyni qayta qurishni boshladi. Bu uy bugün qasr monand ko'rinishga kelgan. Bularning barchasi İbrahimjon G'afurjonovning kompaniyasiga reyderlar hujum qilgandan so'ng paydo bo'lgani g'alati tasodif emasmikin? Ergashib Bahodir Muzaffar Ergashibning akasi O'ktam Mahmudjonovning kuyovi Zomin Dashtobod chegara postidagi bojxonaning sobiq xodimi. Aynan Bahodir ukasi Ergashib Muzaffar va qaynotasi O'ktam Mahmudjonovlar o'rtasida ko'prik vazifasini o'taydi. Shu tariqa Muzaffar o'zlarining reyderlik ishlarida O'ktam Mahmudjonovning qo'llaviga sazovor bo'ladi. Buning evaziga esa ular O'ktam Mahmudjonovning nabirasi Javohir va Tamannoga Toshkentdan kvartira olib berishga va'da berishadi. Ichki ishlar vazirligiga yaqin bo'lgan manbalarimizning aytishlaricha Megatek Auto va boshqa firmalarga taalluqli xodimlarning qamoqqa olinishi aynan O'ktam Mahmudjonovning bu ishlarga aralashuvi bilan bog'liq. Sayyor Ergashova, Muzaffar Ergashovning opasi, militsiya podpolkovnigi, ichki ishlar vazirligida ishlagan. O'z xizmat vakolatidan kelib chiqib, reyderlarga ko'p yordam bergan. Aynan Sayyor Ergashovaning ko'magi bilan uning tog'asi Usmon G'afurjonov Qirg'iziston va Ukraina fuqaroligi pasportiga ega bo'lgani holda O'zbekiston pasportini ham olgan. O'zbekistonda ikki fuqarolikka yo'l qo'yilmasligini Sayyor Ergashova juda yaxshi biladi. Bundan tashqari, Sayyor Ergashova Ichki ishlar vazirligi migratsiya xizmatidagi tanishlar yordamida o'zining tog'asi Ibrohim G'afurjonovni deportatsiya qilish masalasini ham hal qilgan. Ukasi Muzaffarning ishlari bo'yicha Ichki ishlar vazirligidagi tanishlariga juda ko'p bora telefon qilgan. O'ktamning Muzaffarga qanday hisobot berayotganini eshiting. Muzaffar shu narsani tashab berdi, ka buda inspektorlar chaqirgan, xali qilgan, pechatga qilgan, ashaqa narsa bor. Prosta informatsiya men vidu. O'ktam aka, o'ylasa o'yolmaydim, shug'langan bo'lsa shug'langan durdi, endi uni Ulug'bekga qilgan bo'lsa, biz qadam bilamiz. Mishimiz bor bizda unga. Konkretda shug'langanda, chunki qo'rqib ketyapti, qo'rqib ketgan bular. Kankrede şokulanıyor. İyi dersi şokulanamız. Böyle. Çündüm. Bu ise bordur bu yanda. Çiçte inasılan silahlar işledik ama adama kanka. Belki bu işlese gerek iş. Hatta da. Gudu işlese gerek değil mi de? İbrahim G'afurjonovning qarindoshlari o'zlarining rejalarini yani Megatek Auto MCC'ni İbrahimjon'dan tortib olish rejasini avvaldan pishitib yurishgani haqida ham ma'lumotlar bor. Masalan, 2017 yılda shunday voqea sodir bo'lgan ekan. Muzaffar o'shanda tog'asi Mannobjon bilan bir bo'lib, Ibrohimjonga
O'zbekistonga kelmay turing, bu yer hozir xavfli bo'lib qoldi. Uyingizga qanaqadir SM5-inglar kelib, sizni so'rashyapti deb qo'rqitishgan ekan. Ularning bu gapiga ishongan Ibrohimjon G'afurjonov o'shanda 6 oy mamlakatga qaytmagan ekan. 2017-yilda bo'lgan bu voqea, ya'ni Ibrohimjonni mamlakatga kiritmaslik harakati, bu keyinchalik 2020-yilda yuz bergan reyderlik harakatlarining repetitsiyasi bo'lgani aniq. Bu dedi xodimlardan biri, Muzaffar va O'ktam tomonidan rejalashtirilgan afera edi. Ashurov Anatoliy Axadovich, Muzaffarning sherigi, O'ktam G'afurjonovning hamtovog'i, Usmon G'afurjonovning do'sti, iste'fodagi militsiya polkovnigi, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasining sobiq katta tezkor xodimi, reyderlar guruhining asosiy strateglaridan biri. Biz Anatoliy Ashurov haqida ko'p gapirmadik. Hozircha shuni aytamizki, Anatoliyning o'g'li Vadimga Muzaffar Ergashov Toshkentdan uy olib bergan. Nima uchun? Chunki Vadim Toshkent xalqaro aeroportida jiddiy lavozimda ishlaydi. U Megatek Auto va boshqa hamkor firmalarning chet ellik investorlarini kelib ketish haqida otasiga doimiy ma'lumotlarni yetkazib turgan. Anatoliy Ashurov so'nggi kunlarda O'ktam va Muzaffarning guruhi qilayotgan ishlardan bezganini bildirmoqda. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda u bo'layotgan ishlardan qo'rqib chiqib ketishini rejalashtiryapti. Bu haqda u Nodir Ro'zmazodaga shunday degan. Nodirbek, a vot Anatoliy Xadovich, какое его отношение к этому делу вообще? У него только одна задача, он тоже потом, грубо говоря, на них их пошлет. Задача вытащить Димку. Все. Он мне это в лицо сказал. Нодирбек, я Димке сказал, что все будет нормально, и я должен его вытащить. А я сказал, чтобы они сюда положили миллион баксов. Это 10 миллиардов, которые и сумма иска. На худой конец восполнить, Диму вытащить, и пусть они идут, говорит, к хуям. Вот так. Он мне прямо вот так сказал. Если мы очень откровенно поговорим на эмоциях, говорю, Анатолий Хатович, ну куда это все? Что это? Что за бардак? Да. Он говорит, я тоже устал, надо бегать, говорит, вот Димку я вытащу, говорит, я до это мое, как бы, вот, ну, по-человечески говорит, да? Вот да. Я ему сказал, что все будет нормально, и я должен этого пацана вытащить, а потом меня тоже не будет. Это же тоже чемоданное настроение, Аке. Он устал от всего этого, от бардака он устал. Да. Потом устал. Он говорит, я Димку вытащу. Да. Димку вытащу. Говорит, не апелляции, так вот этим вот восполним вот эти деньги, восполним ущерб, я Димку должен вытащить. Олым Азимов, Музаффарнинг сиңлиси, Дилафрузнинг турмуш ўртоғи, Ташкентдаги Юнусобод тумани прокурори. Ташкентдаги манбаларимизнинг айтишларича, рейдерлар шайкасига ҳар доим ёрдам бериб келган. Prokuror bo'lgani holda biron marta reyder qarindoshlari oldiga kelib, ularning ishlari va rejalari jinoyat ekanini aytmagan. Aksincha, bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, reyder qarindoshlariga qonunlarni qanday qonuniy chetlab o'tish mumkinligi haqida o'rgatib kelgan. Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Nargiza Hajabayeva Megatek Auto va uning hamkor firmalari bo'yicha tergov ishlarini olib boryapti. Nima uchun tergovchi Nargiza Hajabayevaning rasmini biz reyderlar qatoriga qo'yib qo'ydik? Tergovchi Hajabayeva reyderlar Muzaffar va O'ktamni va boshqalarni ham so'roq qilar ekan, ularning javoblaridagi nomutanosiblikni va oddiy yolg'onni bilib bilmaganga olgan. Reyderlar guruhini vakillari tomonidan yozilgan yolg'on shikoyatlarni tekshirib o'tirmasdan shikoyatda ko'rsatilgan insonlarni barchasini hibsga olgan. Manbalarimizning aytishlaricha Nargiza Hajabayeva u shunchaki bir ijrochi xolos. Aziz tomoshabinlar, men zomindan chiqqan reyderlar mavzusi haqida anchadan buyon gapirib kelyapman. Muzaffar Ergashov, O'ktam, Usmon va Odina G'afurjonovalarning Megatek Auto MCJ'ga hech qanday aloqasi yo'qligini ancha faktlar yordamida ko'rsatib keldim. Va bundan keyin ham reyderlarning bizneslarga aloqasi yo'qligini, ular bugun o'zlari boshqarayotgan firmalarni boshqalardan tortib olishgani haqida yanada ko'proq faktlarni oshkor qilamiz.
Avvalgi lavhalarda sizlarga eshittirgan ovozli yozuvlarda reyderlar Muzaffar, O'ktam va Usmonlar o'zaro suhbatlarda Megatek avtoga umuman aloqalar yo'q ekanini o'zlari aytishgan edi. O'sha ovozli yozuvda Muzaffar tog'asi Usmonga qarab: "O'ktam tog'am aytdiki, agar Ibrohimdan yaxshilikcha so'rasak, u bizga o'z biznesini bir qismini yaxshilikcha berardi" dedi. Unga javoban esa Usmon: "Aha, senga berib qo'yadi, kutib turaver" dedi. O'sha yozuvni yana bir marta eshitib ko'ramiz. Biz foiz deymiz-ku, yo'q, o'zaro maydonda endi, o'zaro 25 foiz deganda, yaxshi gapirganda dedi, berardi yaxshi. Ha, berardi. Berardi. Muzaffar Ergashev o'z tog'asi İbrahim G'afurjonovni qo'li ochiq, saxiy inson ekanini bilardi. O'ziga va oilasiga juda ko'p yaxshiliklar qilgan tog'asi kerak bo'lsa, unga biznesining 25% ini ham berardi. Biroq Muzaffarga 25% kam edi. U o'zini bundan ko'p ulushga loyiq deb bilardi. Shuning uchun u tog'asi Ibrohimjondan biznesni hammasini tortib olmoqchi bo'ldi. Muzaffarning shu haqda gapirgan gapini eshitib ko'ring. Hammasini olib qo'yib İbrohim G'afurjonov o'z biznesini reyderga aylangan qarindoshlaridan qattiq himoya qildi. Qonuniy yo'llar bilan o'zini haq ekanini ko'rsata oldi. Reyderchilarni ham tergovga chaqirtirilishiga erishdi. Va ana shunda biznes to'lalig'icha bizni oilaviy biznes deya to'rt tomonga shikoyatlar yo'llayotgan Muzaffar tergovga kelib, biznesni 50% bizniki, qolgan 50% Ibrohimjon tog'omniki deya boshladi. Men faqat o'zimizga tegishli qismini so'rayapman, xolos deya Muzaffar o'zini jabrdiydi ko'rsatishni boshladi. Ergashib Muzaffarga qo'shilib, O'ktam va Usmon ham endi Megatek avtoni 50% biziki xolos deyishmoqda. Yodingizda bo'lsa, avvalida ular biznesning 25%iga ham rozi edilar. So'zlarimning isbot sifatida Muzaffar va Inomjon Latip o'rtasidagi suhbatni tinglang. Bu yozuvda Latipov: "Qara, Ibrohim juda qattiq turibdi. Uni o'rnida boshqa odam bo'lganda bizning hujumlarimizga chidamasdan allaqachon taslim bo'lgan bo'lardi. U haqiqiy jangchi ekan" deydi. Shu yerda Muzaffar: "U Ibrohim bizunga 50% qoldirishimizni bilib, o'zini shunday tutayapti. Biz faqat odamlar ko'ziga shunday deyapmiz, xolos. Ishni bitiraylik. Biz Ibrohim tog'ani bitta oylik maoshga o'tkazib qo'yamiz. Shunda ham o'zini yaxshi tutsa" deydi. Muzaffar o'sha suhbatda yana: "Biznesni bir amallab tortib olsak bo'ldi. Qolgani biz aytganimizdek bo'ladi" degan ma'noda gapirgan. Lekin energiyasi gap yo'q degan. Energiyasi gap yo'q deyman. Boshqa joyga o'tirib olib, boshqa odam bo'lganda ishlatib keldi. Mana qochib qolar, bizning DPS-ga tushib, prestijga tushib. Energiya odamlar mumkinchida stressga tushmaydi-da. Vaqtda uzoq turadi. Ya bu qo'lni to'xta, 50% ni beradigan qildi. Nima zamon beramiz deb turibdi. Bu to'g'ri ham. Mana shu Muzaffarni bir vaqtlar tog'asi Ibrohimjon G'afurjonov biznesga olib kirgandi. Uni yaxshi oylik maosh, avtomobil va kvartira bilan ta'minlagandi. Muzaffar tog'asining yordami bilan odam qatoriga kirdi. Tog'asiga xudo kabi sig'indi. Unga sodiq qolishga qasamlar ichdi. Biroq bo'rini qancha boqsang ham uni ko'zi hayoli o'rmonda bo'ladi degan naql to'g'ri chiqdi. Ibrohimjon G'afurjonov birinchi zarbani o'z jiyani Muzaffardan oldi. Hayot shunday, ba'zan dushmandan kutgan zarbangni shundoq yoningda turgan qarindoshingdan olganingni bilmay qolasan. Bugun Muzaffar o'ziga nom bergan egasining qo'lini tishlamoqchi.
qaysidir kabinetlarda yastanib o'tirgan nastavnikni o'ziga do'st bo'lib, o'z qarindoshini xonavayron qilmoqchi. Umid qilamizki, adolat tantana qiladi va Muzaffarning reyderlar guruhi o'z jazolarini topishadi. Bizni kuzatib boring va hali juda ko'p nomlarni va familiyalarni eshitasiz. Reyderlar sotib olgan amaldorlar, ularning qo'llaridan nimalar olgan, kim qancha olgan, hammasini sizga ma'lum qilamiz. Va mana shu ko'rsatuv so'ngida men prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzoqovga va O'zbekiston bosh prokurori o'rinbosari Svetlana Ortikovaga murojaat qilaman. Hurmatli Sardor O'ktamovich, O'zbekiston iqtisodiga, demakki fuqarolar farovonligiga juda katta xavf soluvchi kuchlar, reyderlar harakati borligi haqida anchadan buyon gapirib kelyapman. Sizdan shuni so'rab qolamanki, menga siz o'zingiz ishongan vakilingizni jo'nating va men o'zimdagi barcha hujjatlarni, audiolarni sizga topshiraman. Ishonamanki, siz hujjatlarni o'rganib, bu haqda mamlakat prezidentini xabardor qilasiz. Reyderlarning yolg'on shikoyatlari sabab hibsga olinganlar bor. Kamiga reyderlar suddagi himoya chizig'ini kuchsizlantirish uchun 3 nafar advokat ayolni hibsga oldirishgan. Umid qilamanki, Sardor O'ktamovich, siz mening murojaatimga jiddiy qaraysiz. Svetlana Ortikova, sizni o'sha kelinglar korrupsiyaga qarshi birgalikda kurashaylik degan chaqirig'ingiz bugun ham juda dolzarb. Sizdan iltimos, Megatek Auto MTJ hamda unga hamkor firmalar ustidan olib borayotgan ishlarga o'sha o'zingiz aytgan chaqiriq prizmasidan bir qarang. Siz prinsipial va dono ayolsiz. Shamol ertaga qayoqdan esadi, hammasini oldindan teoretik hisoblab chiqa olasiz. Bekorga sizni butun boshli bir mamlakat bosh prokurorining o'rinbosari etib tayinlashmagan. Siz meni taniysiz. Avvallari ko'p gaplashganmiz siz bilan. Mana shu ko'ringan nomerlardagi mening Telegram hamda WhatsApp kanallarim bor. Ko'rsatuv so'ngida men siz uchun bir audio yozuvni eshittiraman. Unda Muzaffar Ergashev, biz Ibrohimning yelkasini sindirdik va unga qarshi melisabozlik bo'lib ketdi dedi. Bunday faktlar juda ham ko'p. O'z fikringizni bildirasiz deb umid qilib qolaman. Rus qolipdan chiqib sinib o'ldi yaqinda o'ldi. Mana bu mezovozlik boshqa tashlayapmiz. Mana o'sha qilyapti. Videotsiyada o'ldi. Avval diktatorlar qatiga olib kelyapti.